Assalomu alaykum, Koinot Live kanaliga xush kelibsiz. Bizning kanalga obuna bo'ling va bir-biridan qiziqarli, foydali va kulgili ma'lumotlar va hodisalarni o'tkazib yubormang. Demak, biz kanalimizda kulgili hodisalar to'plami. Demak, boshladik. Bu insonni xatti-harakatlarini kuzatayotgan bo'lsak, magazindan ichimlik olayotganini kuzatishimiz mumkin. Ichimlikni oldi ham. Chiqish joyiga kelib, bu yoqqa esa qovun tushirdi. Ha, juda achinarli holat. Bu yigit nima qilmoqchi bo'lyapti endi? Ha, menimcha tomga chiqmoqchi. Tomga eplab ham chiqib oldi. Ha. Bu safar esa qovun tushirdi. O'ylaymanki, bu yigit qulayroq joylashib oldi. Ha, bu yigit tinch emas ekan. Savdo ham qildi va yana nimalarnidir olib kastayona kelib, chekini ham olishni unutmadi. Endi esa chiqib ketishni o'ylash kerak. Menimcha chiqib ketish oson bo'lmaydi. Bu bolani qilgan ishiga qovil qolmasdan iloj yo'q. Endi jabrini tortadi bechora. Bunisi esa undan da oshib tushadi. Endi o'zingga qiyin bo'ladi. Bunisi aniq oshib tushdi. Menimcha bu bola kisor bo'lguncha sportchi bo'lsa aniq chempion bo'lardi. Sharmandaligini hidi kelyapti bo'ladi. Ha, bunaqa holatga tushishdan xudoni saqlasin. Mushukni oldiga kalamush borgandik. Endi qochishdan boshqa iloji ham yo'q. Afsus, qochishga yo'l ham qolmagan. Bu bolani holatini tasavvur qilish menimcha oson emas. Ha, bunisi undan da oshib tushdi. Bu bolalarni ko'zi ko'rmaydi menimcha. Bu nima qilyapti? Jonidan to'ygan shekilli bu.
Bu bola menimcha sirkdan yo hayvonot bog'idan qochgan bo'lsa kerak. Ha, aniq adashmanman. Bank o'marishni yoki magazin o'marishni yangi usuli. Afsus, bu usul ham har doim ham foyda beravermas ekan. Afsus, bunda vaqt yo'q. Vaqt bo'lganda ham politsiya kelib qoladi. Qochishdan boshqa iloj yo'q. Bizni kanalga obuna bo'ling va yangi videoroliklarimizni o'tkazib yubormang. E'tiboringiz uchun rahmat.